Assalamu alaykum. Kitap o'qish munbiri Avlodlar to'rbetiga xush keldingiz. Men Nuriya Rahman. Bugun men Gretsiyaning Naxos degan orolida. Kagili bir necha kun bo'lib qoldi. Naxos men turadigan Paros orolining qarshi tarafiga joylashgan bir orol. Bu orol Gretsiyaning janubidagi odamlar yashaydigan xeyli ko'p orollarning ichida eng cho'ng orol hisoblanadi. Yer maydoni 430 kvadrat kilometrdan oshadi ekan. Bu orolningki eng muhim alayliklaridan biri bu orolda 1000 metrdan oshadigan tog' cho'qqisi bor ekan. Bilasizlar, orollarda odatda tog'lar u darajada egiz bo'lmaydi. Shunga bu shu orolning bir alayligi hisoblanadi ekan. Bu orolda yana yeşilchilik köpken bo'libmi anjir bek chiqqanmish. Yo'lda shundoq pishib ketgan anjirlar ba'zirini mashinani to'xtatib azroq uzib yeganmi bo'ldik. Aytar ta'mimi shundoq yaxshi, albatta bizning vatanimizdagi anjirlarga qat'iy selishtirib bo'lmaydi. Bu 3-4 kunlik sayohat jarayonida biroz sillarni tatdim, rasmlarga tatdim. Bugun asarni o'qib bo'lgandan keyin shu bir necha kunlik ziyoratimdan tartgan bir sillarni qisqartib hozirlarga sunaman. Xo'sh, hozir dangliq yozuvchimiz marhum Abdurahmon Qahar akaning Kechir meni nazokat nomli povestining eng oxirgi bo'limini o'qib beraman. 7-bölüm. Quddus dastlabki bir oyni cho'nqur azob bilan o'tkazdi. Beshi to'rab qolgan odamdek bir qismi bo'lib qoldi. Yuragining bir yerlarini ko'zga ko'rinmas o'tkir tirnoqlari tatilayotganda qiladi. Nazokatning tutqani qochiq qumushlarini, o'g'li yotgan bo'shikni, hatto buningga tashlab qo'yilgan supurgini ko'rsimi, yuragidan ichinish, azobliq his tuyg'ularning qo'zg'alayotganligini sezadi. Uyga kirsa, nazokatning o'z qo'liga suv oladigan chog'lari. Bir yoqlarga ketib qolsa, yerim kechilargacha, toki o'zi qaytib kelguncha uxlamay o'ri o'ltirgan paytlari. O'ylini supurgan chog'dagi qiyofatlari hamon Quddusning ko'z oldiga kelib turib oladi. Uni ko'proq nazokatning uyda qolgan kiyim-kechaklari qiynaydi. Uni izlab tepib opirib bergisi, o'g'lini ko'rgisi keladi. Keyingi bir oy Quddusda shundoq xotirlarni unutiltirishga boshladi. Chunki Gulgina uning ma'yus, g'amkilishib qolgan ko'nglini ko'tarishga tirishmoqda edi. Tashna yurakdan chiqayotgan muhabbatli so'zlar, siliq muomillar uning ko'nglida boshqacha his tuyg'ularni qo'zg'atmay qolmadi. Turmush musofasida muhabbat shirinligini, g'azab, qayg'uning o'rnini shodlik, ma'yuslikni tetiklik olgan chog'lari ko'p bo'ldi. Hikoya cho'chaklarini ko'p anglagan Quddus podshohning go'zal qizi podsho yigitga ko'yib qolganidek odamni hayron qoldiradigan ajoyib ishlarni ko'rishga boshladi. Kiyimlaringizni yutgan, deydi Gulgina Quddusga. Konva besib ko'nglak tikib qo'ydim. Sizga atab qora ko'k sarjadan kostyum burilqi bo'yratdim. Quddus mundaq so'zlarni anglaganda hüppida qizarib ketadi-da, yerga qarab oladi. Lekin Gulgina Quddusning qalbiga borgan seri ishkirlab kirib, uning maylini, moyilligini qo'zg'aydi. Dadam sizni Quddus o'z bolamizdek bo'lib qoldi. Chorvalarni, molchilarni boshqursin, qo'ruv xizmatchiligiga boshqa odam topimiz deb atadi. degan gaplarni pat-patladaydigan bo'ldi. Quddus umummi, shunmi bu deb hayron bo'lib yurdi. Gulginami, Quddusmi o'z hujralarida yolg'iz yotadi.
Gülgene Quddusning ishkini yerim kechilarda pat-patla uradigan bo'ldi. Qor besib qopti, qo'rqyapman. Menga amroq bo'ling-a. Darvaqa Quddus Gülgenaga bir necha qitim hamroh bo'ldi. Mana bugun shunday kunlarning biri. Yerim kechida Gülgena Quddusni uyg'otib, o'z hujrasiga chiqdi. O'z yeniga sim karbatga o'tirg'izdi. İşkönlük bilan o'tirgan Gülgenaning issiq nafaslari Quddusning yuziga urilib, mo'risiga tegib turadi. U Quddusning yirik qo'lini yumshoq alqiniga elib olgan edi. Quddus Gülgenaning titrayotganligini sezib qoldi-da, o'zimi simabdek titrab, neriroq o'tirishni esidan chiqarib qo'ydi. Uyning qorong'uligi izo nomusni tartınışını yoshirib turadi. Bizning oilaning xo'jayini endi siz bo'lasiz, dedi Gülgena uning qo'lini ching siqib turib. Bütün igiligimizni boshqarasiz. Yo'q, boshqara olmayman. Nim deganingiz? Baxudib boshqarib keta olaysiz. Boyliqinglarda mening ajrim singmagan. Endi singidi, dadamningmi, opamningmi aytadigani shu. Ular sizga rozi. Undaq bo'lsa, o'zim rozi emas. Gülgena mushu paytni ching tutishni allaqachon o'ylagan edi. Bo'pti. Buni keyin so'zlashaylik. Ammo meni boshqara olarsiz? Quddus, men ixtiyorimni sizga berdim. O'rin almashtirdim, chunki boyiqi o'rnim bekla issiq. Chanishqa ma'u sayg'roq kelib o'tirdim. Xo'sh, davomlashtirdim. Gülgenaning xumarlashgan ko'zlari emas, so'zuk lablarimi Quddusga qattiq talmirmoqda edi. Quddus mangdab qoldi. Osonlik kelib atgan omad, boyliq. Onunga qattiq tashnalik bilan talmirib turgan go'zal qiz. Belaklarini astag'ini siylab atgan yumshoq qo'l. O'tishib turgan issiq nafaslar uning butun vujudini ta'virib etgan edi. Quddus mas odamdek bo'lib qoldi. Yiqimliq issiq iqimlar badallariga eqib kiratgandek bo'ldi. Gülgena shu so'zdan keyin Quddusni mahkam quchoqlab oldi. Ko'ksi bilan uning maydasini g'idiqlashga boshladi. Quddus sehrli dunyoga kirib qolgandek o'zini butunlay yo'qotib qo'ydi va o'zi sezmagan holda Gülgenaning seg'inish bilan talmirib turgan o'tdek qiziq lablariga so'ydi. Lazzatli so'yishning birinchi ta'mini tetigan qiz endi keyingi qadamlarini ishonchlik bosmoqchi bo'ldi-da, behush odamdek Quddusga yo'landi va beshini uning maydasiga qo'ydi. Bir haza o'tgandan keyin Ahmadni damsiz, dedi u uyuqsizla Quddusning Ahmadni qachon tilga olganligini bilmaydi. Men endi uni uyga kelmas qilaman. Mana ishining Quddus. U mening kaynimga kirib olgan. Ko'rdingizmi? Undaq sharmandani ilib atgan tirnaqimga tan qilmayman. Men sizning Quddusni behush qiladigan bu pichirlashlar toki namoz bomdatgacha davom qildi. Azon aytilganda u o'z hujrasiga yenib chiqdi. Ama chekatkilar sayrab ketib bordiganday. Oy. Qanday qissoqtaydi chekatkini. O'qiyveray, ya. Quddus atisidan boshlab bu hashamatli qoroda yerim xo'jayiniga aylandi. Biroq uning har qismi xiyollari ko'payib ketgan edi. Men kimman? Gülgena kim? deb o'z-o'ziga savol qo'yapti u. Uningga umidimni mangulik bog'lasam bo'lamdi.
uning taqdiri rostilla belgilenib, o'z ixtiyorini menga mangulikka berganmidi? O'zimga o'xshash yetimdin beshiga yig'ir kun tushganda men asqatgan odamdan shu ishlar chiqqan yerda butun baxtni boylik, go'zallik bilan o'lchaydigan munu boy qizidan shundoq ishlar chiqmasmi? Meni qo'rchoq qilib o'ynatmasmi? To'ng'izak qilib do'malatmasmi? Şahane turmuş içinde çoğun bolgan kızını meningdek gadayning oldida tuzlandırgan. Kona, yirtiq, hatta meynat kiyimlerimge baloldaq turadigan, gözlerini qamaştıradigan esli kiyimlerini yaqtırgan. Texi ter purap turgan yüz gözlerim, mallarning ayığını tozlaydigan süpürge tutgan qo'llarimni to'xtamay söydürüp atgan mehr kuch nimadir? Rasulullah muhabbatmidir? Hey nazaket, şermende nazaket. Seni kutuldurgunun üçünla kününle eriş üçün bana egeşkenmedin. Bana şunçilik berilip gittiydin. Mensiz yaşalmaydıgan da kılıp edin. Hemmesi aldançılık ikende. Yeliqi boybatçı birli külüp koysa yüzünü itip ettin ha. Baylarçı turmuş ötküzümen dep oylagansı. Sit. Oğlumni kimlerning oldida xor qilib yurdigansan? Texi, mana ishining deysina uyatsiz. Lekin sana içim ağrıydı. Ata-anasız qari yetim edin. Bo'ronda qolgan qamg'oqdek besh boyavallarda do'milab yuravatqansan. Quddusqa aram bermay vatqan har xil xiyollarning hammasini Gulginaning muhabbati yangdi. Uning kuchisiga heliqi alayda fasondagi yangi kiyimlar chiqdi. Shuning bilan u suratdek texmi chiroyli yigitga aylandi-da, qoro ichi sal xayroq bo'lsa, Gulginaning hujursidan chiqmaydigan bo'ldi. Gulginaning kechilari qo'rqib, uni uyg'otadigan kunlarini ko'paygila turdi. Biroq shuncha kutishlar, a'tiborlashlar, qizg'in suyishlar nimish qildi Quddusning qalbidan nazokatni chiqarib etolmaydi. U aralab shu turqida nazokat nima ish qilib o'tirgandi, nalarda yurdigandi. Uning hech nimasi yo'q edi deb eslab qoladi. Aslima ya ko'ngilga aram beradi, ya ko'ngilni bearam qiladi. Quddusning yuragida bearamlikning paydo bo'lishi nazokatni unutib ketilmaganlikdan dalolat beradi. Quddusning kuchisiga yangi kiyim chiqib, hafta o'tgandan keyin bir kuni kashda Ahmad keldi. U Gulgina bilan paranglashib uzoq o'tirib qoldi. U kelish bilan hujursiga kirib ketgan Quddus butun atrof jimib, uyquga ketgan chaqda qorong'i chiqdi. Gulginaning hujursi yo'q edi. Qoroni bir ikki aylangan Quddus ularning paranglarining uzrab ketayotganligiga oxir chidamadi. Deriza tubiga kelib, uy ichiga sap soldi. Gulgina bilan Ahmad uyning o'ttirsidagi ustalga yenichi yo'linib o'yir turishadi. Ahmad qizning qo'lini tutib olgan bo'lib, hadab o'ziga tortdi. Gulgina uning maydasidan itiradi. Nima karamat bu ha? Quddusning butun badallariga titrak o'lishib, ko'zlari o'tdek yenib ketdi. Dardingiz shumidi? Dedi Ahmad Gulginaning ko'zining ichiga qarab. Yo, zo'rlama, bo'ldi qiling. Ko'nglim xohlamagan ishqa o'zimni zo'rlamayman. Siz menga nima degan? Ikkimiz nima deb maslahat qilishgan? Dedi Ahmad Gulginaga texmi yaqin kelib.
Men siz uchun sizning yo'l ko'rsatishingiz bilan dunyoda eng jirginishli ishni qilishdan yondidim-ku. Bir oirini vayron qilib etdik-ku. Bu nima uchun? Dahshat. Nima degan dahshatli ishlar ha? Quddus o'z qo'li qolgan ishonolmay qoldi. Ahmadning ochiqida ustalga urilgan mushti o'zining yuragiga urilgandek, tuyuqsiz havo guldirilib chaqmoq chaqqandek bo'ldi-da, ko'ngliga tushgan dog'lar, ishonmaslikdan paydo bo'lgan qo'yuq tumonlar, xuddi shamol uchirib ketgan bulutlardek yo'qolib ketdi. Mana endi süzülgen, kündek yo'rg'an qalbida birdilla kuchli g'azab, nafrat qo'zg'aldi. Ifloslar! U o'zini tutib ololmay, shu yerda borqirib etdi-da, uyga xuddi yolvosdak etilib kirdi. İkisimi hong-tong bo'lishib qarab qoldi. Quddusning butun vujudi titrab ketgan edi. U kirgunicha Ahmadning yoqasidan oldi. Reziller, senler odam mı? Ahmet'nin gözleri kısılıp yüzü pürüştü ve alakzadlikka düşüp titreşke başladı. Gazaptan özünü basalmagan Quddusning bozgandek iğir muştu bilen o öyünün bir bulunağına yıkıldı da ömülep kopup tulağı keçip çıkıp geldi. Yüzüde kan kalmagan Gülgene yığlamsırap onun aldığı geldi. Menimi urun, lekin muhabbetimni xorlamam. Senla qilgan ishni hayvonmi qilmas? Quddus, jinim Quddus, men sizni yaxshi ko'rganligimdan shunday qilgan. Yaxshi ko'rsang, to'kmat qilamsan, ha? Men sen qanchalik ishongan? Qanday qilaman? Yaxshi ko'rish gunoh emas-ku. Yaxshi ko'rdim deb yo'li choplab bir oilani vayron qilish gunoh emasmikan? O oldida parishonlikqa tushib titrab turgan Gulgenani maydasidan kuch bilan ishtirayverdi. Gulgena o'ng'isiga yiqilib tushdi. O bilikining yon pishining so'rilib qonag'anligini, o'ng quliqining zingildab ag'ravatganligini tuymaydi. Quddus bo'lsa bir qo'lini beliga tirab, g'azabli ko'zlarini uningga tikib o'ri turadi. Gulgena esadab yig'lavatdi-da, o'milab kelib Quddusning tizini quchoqladi. Neri tur, vijdonsiz. Yo'q, menga rahmi qiling. O Quddusning putini texim uchun quchoqladi. Senlarda vijdon bormi? Sit. Muhabbet insoniy vijdonga bo'ysunmaydi ekan Quddus. Haqiqiy muhabbet to'kmatga, hiyli mikrga, vijdonsizlikqa bo'ysunamdi ekan. Muhabbetim bana hammani qildirdi. Jo'ylama. O Gulgenani dassab chaylab etmoqchi bo'lib, uning qo'lidan bir putini tortib oldi-yu, to'xtab qoldi. Uchisidagi kanva bosgan oq ko'nglakni selib Gulgenaning beshiga otdi. "Men ol bu nimalaringni, oldim chiqonjuq." O shundoq dedi-da, uyni titratgudak darajada gusuldab dassab qurab chiqdi. Kecha bek qorong'u, jimjit edi. Gulgenaning o'pkidab yig'layotganligi va chipirlab mang'anligi anglandi. U kaynimga qaramay uydan chiqib ketdi. Yağmur yağışdan şarpı berib, soğuk g'arb shamili urolmoqda. Quddusning yurak dardlari, alamlari ochiq ko'z yosh bo'lib
tökülmekte. Qarаңғы, jimjit kechida birde ichiklab, birde astilab, nega berishini bilmay, nishondan ozgan baxtsiz yo'lovchidek tentirab yurmoqda. Qora bulutlar bilan qaplangan osmon yuzi uning ko'nglida qayg'uluq edi. G'azonlar shildirlaydi. Yo'pirmoqsiz qolgan notalar, ushshaq tallar to'lg'inatdi, shivirlaydi. Birdamdala yetib kelgan yomg'ir chapqidab qo'yilishga boshladi. U aybkor odamning tayoqqa rozi bo'lganidek shiddat bilan urilayotgan yomg'irga yuzini tutdi. Qiypash urilayotgan yomg'ir uning yosh bilan namlangan yuziga taraslab tegishga boshladi. U yomg'irning texmi qattiq qo'yilishini, mo'ldir bo'lib tegishini, bir yerlarni yerib etishini shunchalik izlaydi. Osmon yig'isini, Quddus yeshini to'xtatdi. Bu çağda o o'ziga kelib qolgan edi. Osmonga tikilib, g'arbdan sharqqa turilib oqqan bulutlarga qarab, o'ziga texmi tutilib ketdi. Yuz oshma deb pichirladi. Oldiga ashu qora bulutlarni yerib, ko'z yoshlarini mo'ldirlatib, nazokat kelayotgandek edi. Xarlatgan, nohaqchilikning shafqatsiz azobiga uchirgan dilbirim. Sana uval qilindi, tökmat qilindi, ishonmaslikning rahimsiz o'qi etildi. Amal qancha atgan o'qni yandırıb alğılı bo'lmaganidek, ularni endi qaytirib alğılı bo'lmaydi. Tökmat o'qi yuragingni yara qilgan, aytqusiz azoblarga salgan. Onu saqaytish kerak, men saqaytishim kerak. Oldingda bosh egaman, gunohimni bo'ynimga olaman. Kechirim so'rayman. Ah ko'ngil, kuyimchan, barliqini menga beg'ishlagan suyimdikim. Yaman odamlarning hiyla-mikr ishlatadiganligini o'ylamabdiman. Biz kengri, go'zal dunyoda odamsiz tog'larda uchrashgan, bir-birimizga haqliq ravishda nikoh o'qigan halol er-xotinlar edi. Tangdoshsiz inoq edi. Biroq men nimaday oxirini aytishga tilim kuyidi. Qadrlikim, oldinga borsam meni kechiramsan? Quddus 2 kun kirpik qaqmadi. Sakbari bo'lib nazokatni izladi. Ochiq alam, azobliq dard uni xuddi kash ko'zdagi qo'rg'an qo'raydak qilib qo'ydi. Oxir uning nadiligini topdi. 3-kuni Arshiddin boboyning qo'rosiga kirib bordi. Nazokat ko'zlik olmalarni bog'dan peshayvonga to'shib atdi. U bir sevat olmani tutgan holda Quddusni ko'rib, o'ylining o'ttirsida turib qoldi. Yuzi totirib, chek to'mirlari lapildab ketdi-da, badallarga titrak olishib, qo'lidan sevat tushib ketdi. Olmalar xuddi terixdek chechildi. Quddus darhol olmalarni terib, sevatga soldi. Nazokat texcha yog'ochdek qetib turadi. Nazokat, jurum, ketimiz, dedi u oldiga bir mangdan bez. O'z makonimizga ketimiz. U yerning etiki keng, bizni endi hech kim bo'za qila olmaydi. Nazokatning helimo go'zallik ketmagan kirpiklarida yosh agidi. Va ashu mo'ldirlagan yoshlar rahimsiz qismatning ig'ir azobida puchilangan mangziga temib tushganda u ta'tir qarab oldi. Men
men ayıplikman. Yo'q, ketelmayman. Bo'ldi. Endi meni unutib keting. Dedi nazokat o'zini aram tutib. Quddusning putlari dirildab titraydi. Ko'z oldi qorong'ulashib, dunyo perqiravatgandek. Xuddi biri uni perqiratib qo'yayotgandek bo'ladi. Men sizni qandoqmi unuta olayman nazokat. Meningdan o'tdi. Men sizga hammani so'zlab beraman. Endi baribir so'zlamasingizmi tushunib turibdiman. Bola qani qazo qildi. Shundoq xo'rliqqa men chidigan bilan kichik bola chidamadi. Quddus azobli to'lgandi. Yuragini biri tuvanga tortib-atgandek o'zi sezmagan holda tizlanib qoldi. Müstehiyaş, meni kechiring nazokat. Menmi sizga ishongan, biroq oxirgi hisobda ishonmadingiz, dedi nazokat uningga qayrilib qarab. Ishonmaslik muhabbatning dushmani. Shundoq dushman muhabbatimizga, turmushimizga aralashib-atsa, aytinga biz qandoqmi baxtli bo'la olamiz? Bizni töhmet ayrıdı. Turmuşda rastçılık bilen yalğançılık, işenç bilen işenmezlik, töhmet bilen hakikat haman bile yaşaydı. Bunu düşendigen adamlarının turmuşu mu haman hatırcan bolalmaydı. Vayran boludu. Mening düşendigen işlerim köpükken nazokat. Meni kechiring, belki taqdir shundoqdir. Taqdir? Mundaq bir taqdiriga bo'ysunmay kelganman. Agar bo'ysungan bo'lsam, allaqachon g'azon bo'lgan bo'lardim. Biri sizga tuhmat qilsa, sizning eng yaxshi ko'radigan odamingiz uningga qo'shilib sizdan haqorat qilsa, ayting, siz uni kechira olasiz. Quddus aybkorlarcha beshini tuban soldi. Biz nihoyatda tasdiqda ichilgan bir jup gul edik, dedi Quddus cho'nqur o'qtardi. Endi so'g'ilishib to'zidikmi? Shundoq men töhmet, ishonmaslik bu o'rnida qolgan, so'lashgan, dassalgan gulman. Bu gul endi ichilmaydi. Bu oxirgi so'zingizmi? Bo'ldi, endi keting, dedi nazokat Quddusga mehribonlik bilan tikilib. Va texi qurumagan kirpiklarga yosh elib, meni manguga unutib ketding. Ammo kishilar nima desa desin, men sizni unuta olmayman. Men cho'lga tashlangan yigada qumman. Qachonki dahshatlik bo'ron uchirib, do'lqinliq daryoga cho'kirib o'tmaguncha men sizni aslayman. Xayr xo'sh, Quddus. Men cho'lga tashlangan yigani qumman. Qachonki dahshatlik bo'roni uchirib, do'lqinliq daryoga cho'ktirib o'tmaguncha men sizni aslayman. Xayr xo'sh, Quddus. Quddusning ishki ko'ziga liqqida yosh kelib, kayniga burildi-da, qadamlarini alang-salang besib, qorovdan chiqib ketdi. Shu chiqib ketgunicha to'xtamay yo'l besib, o'z makoniga, bag'ri keng, go'zal taqqa ketdi. U amdagi hayotini
nazokat bilan tepishgan, birga o'tgan heliqi qadrdon tog' o'nkirida tanho o'tkazmoqchi. Yil o'rildi. Bahor yana keldi. Qushlar keldi. Nag'ma-navo keldi. Ammo nazokat kelmadi. Quddus qishni taslikda chiqardi. Nazokat xuddi bahorda kelaman deb va'da qilgandek, bahorni taqqazalik bilan kutgan edi. Biroq bahor kelganda g'irib sinib, miskinlashib ketdi. Önkür oldidagi do'lqinliq suv bo'yida o'ltirib, uzoqdan uzoq xiyolga patadi. Nazokat ikimiz har atdigini o'sha yerda yuzimizni yuvishadi. U suv chechib qachatdi. Men qo'g'laydim deb u kichik tinatdi. Eshilgan gullarni ko'rganda u gulga amroq edi. Üzüşni xolamaydi. Gül bar yerda kishi yolg'iz bo'lsa-mu, turmush ko'ngilli o'tadi deganlarni azoblanib eslaydi. Yağmur yaqqan chaqlarda Quddusning ko'ngli texim yerim bo'ladi. Yağmur yaqsa nazokat xushal bo'lib ketadi. U yağmur tomchisi mushu gullarning jeni deb cho'p bo'lib ketkicha o'zini yağmurga tutib turadi. Sakrab suv o'ynab ketadi. Ba'zida meni yağmurga tutib, mahkam quchoqlab turib oladi deb tegi yo'q o'ylarga patadi. Oshkora zo'rliqdan yoshirin suiqasd yomonroq ekan deb o'ylaydi u ba'zida ketib borgan kunga qarab o'ltirib. Maqsud payning oshkora zo'rliqi bizni ayirib etolmagan. Gulginaning yoshirin suiqasdi bizni ayirib etdi. Til, ahonat, tayoq deganlar odamni sagaklashtirdi ekan. Siliq, yog'limi gaplar odamni qaymoqtirib, bexutlashtirdi ekan. Aqldan adashtirdi ekan. Men shaharda nurg'un yoshlarning "Oh dunyo, to'ydim sendan, senmi to'yg'aysan mendan" degan naqshlarni aytganligini anglagan. Yosh turib, nemishqa shundoq deydigandu debdi men. Endi bildim. Beshig'i kelganlar o'z turmushidan elib ekan. O'z turmushidan elib aytib ekan. Quddus ovga kamdan kam chiqadi. Uning ustiga hozir etimu, miltiqimi yo'q edi. Ovchiligi qapqan qo'yish bilan o'tadi. Qaysi bir kuni yağmur yig'ib, gül chechaklar yuyulib, tabiat rosa go'zallikka to'lgan edi. U o'nkirning oldida turib, ko'zi birdinla qirda ichilgan bir jup gulga tushib qoldi. Butun a'zoyi badani silkinib, ko'zlaridan o't yenib ketdi. U gullarning yeniga kelib, bir qismi bo'lib turib qoldi va xo'rsinib pichirladi. Sizlar texch qizirib, cho'g'dak toldan turibsizlar. Biz so'lishib ketdik. Bizga ushuk tegdi. Sizlarmi har bahorda ichilsizlar-ku. Biz yana ichilmasmizmi? Quddus g'amkin ko'zlarini guldan elib, qarag'ayliq qaptallarga tikdi. Uning ko'ngli buzilgan, yuzida parishon mushqullar aks etgan edi. U bir besib, ikki besib oldidagi do'nglikka chiqdi. Bu yerdan jiroqdagi yolg'iz oyoq yo'llar, jiralar uchiq ko'rinib turadi. Quddus nazokatning o'sha do'ngga ko'p chiqadiganligini eslab qoldi. Men o'din qaytadigan chaqlarda nazokat to'liroq mushu do'ngda turib yo'limga qaraydi deb o'yladi. Bir qitim u meni jiroqdan ko'ribla parang yog'liqini pulanglatdi. Yo'q, yog'liqini emas, yuragini pulanglatdi. Men uchun lovuldab yenayotgan bir parcha o'tni pulanglatdi. Men yiqilib qolganda u oldimga yugurdi. Xuddi kichik boladek yugurdi. Ushdi.
Yenimga shamaldın tez yetip geldi ve bana esildi. Ben onu götürüp atның aldığı elip aldım. O balalarca erkelep kületti. Şu çağda acayip külkilik bir iş oldu. Ben onu bağrımga basqanda muhabbet meslikide hoşumuzni yoqtib koyduk mu? İkimiz at üstüden yıkılıp düştük. Ay şu çağda gülüşkenimiz. Yanırak ünümüz bilen bütün tağlarını carağıltıp ettik. Qo'ng'iroqdek, yoq, yiqimliq kuydek kulkimizning aks sadasi bir jirada to'xtasa, ikkinchi bir jirada yana ko'tardi. Shundaq asmilar bilan u 3 qish, 3 baharni o'tkazib etdi. Bara-bara yuragi tog'larga patmadi. Shuncha go'zal yerlar nemishqidir sat ko'rinishga boshladi. Axir u qalbining qayergidir bir yerga talpinayotganligini sezdi-da, otisidan tortib makon qilinib kelayotgan o'nkirni tashlab, uzoq musofirlik yo'lga otlandi. Ana u ketib boradi. Qadamlarini cho'ng-cho'ng elib ketib boradi. Kayniga qayrilibmi qo'ymaydi. Uşaq yağmurning yig'ayotganligiga parvomi qilmay ketib boradi. U bir yerga kelganda tog' bag'ridan bulduqlab chiqqan buloq suyini dim yetib ichdi. Bo'rlarning huvlashlari, qo'rsaqning boshliqi, yolg'iz oyoq yo'llarining o'ng'il do'ng'illigi uning qadamini to'xtatolmadi. Tun qo'ynida tongni kutib, tong'i yetsa yana tunni kutib, 5 kundan keyin shaharga yetib keldi va hech yerga burilmay udul yeziga chiqdi. O g'urudin ortilib qo'rog'iga kirganda oldiga arshidan bobay chiqdi. Va alaykum assalom. Nazokatindamsan? Dedi bobay Quddusning salomiga javob berib. Sen nelar qilgansan? Nazokat allaqachon askar bo'lib ketgan. Shundaqmi? Quddusning ovozi titrab chiqdi. Shundaq, buningga 3 yil bo'lay dedi. U hozir komandir. Bobay uning chiroyiga sap soldi. Quddusning keng peshonasi, ko'zining atrofiga tushgan qo'riqlar uning ochiq alam, ig'ir pushaymonlaridan belgi berib turadi. Quddus degan yigit sen o'xshaysan, dedi bobay uningga ko'yimchanlik bilan tikilib. Bizda nazokatning o'zi bo'lmasimi, surati bor. Ko'rib boqqin. Bobay uyga kirib, nazokatning yaqinda avatgan yangi suratini ko'tarib chiqdi. O'zi Yansxay degan yerda ekan, dedi bobay. Quddus titragan qo'llari bilan suratni oldi. Ana, nazokat Quddusga kulimsiraganda qarab turdi. Uçsuğa erlerdinkidek gimnastiyorka kiyip, belini kemer bilen bağlagan. Beşida ispantka, pagonada bir baldak, bir yıldız, köksüde baturluk, pidayı medalları çaknap duruptu. Quddus taza sepselip qarab, nazokatning kulimsiragan ko'zidan yana bir xil sirliq, yo'shirin azob ushqunlarimi chaqnab turganligini ko'rib qoldi-da, qancha qilibmi o'zini to'xtatib ololmadi. Ko'zingdan yosh to'kilayotganini qara. O'zini ko'rgandek bo'lding-ku deyman, dedi bobay beshini eg'ir silkib. Qattiq hasrat, pushaymon odam yig'ildi. Bobayning so'zi Quddusning bag'rini texami azdi. Dil yarısını qayta qo'zg'adi. O'zini tutib ololmay o'pkidab ketishga ko'zi yetdimi, Quddus qurudin shundoq tez chiqib ketdi. Shu chiqib ketgancha Milliy armiyaning qo'mondonlik shtabiga kelib, o'zini askarlikka qabul qilishni va oldingi safga avatishni iltimos qildi.
Komandallık onu özünün tələbi boyunca şu günlerde banditlar bilen qattiq ilişib atqan Altay polkiga əvətdi. Ay, cümle qeynanlandı. Ahırını tüytüytday. Cimcik okuyman. Stop. 8. bölüm, en ahırkı bölüm. Beldeki remin yeşilgen, koldaki mıltıkları, kozluklarda esilgan tinç günler, nazaketke, meyisi ve ünsüz hıyallar ekeldi. O dünyada tikendek yalnızlıkını, ata-anasız, ersiz, malısız tikenlikini azap bilen əsləm olsun. Yenskay, yani Milli Armiyanın bir neçe polki jaylaşkan. Bulbullar tınmay sayrap durduğan koyup qaryaqaşlık jay. Şundak güzel, şundak sihirlik kuşnavalar yanrap durduğan bu jay nazaketinin konu dertlerini aman kostab durad. Ütüp ketken, zadıla qaytıp kelmeydiğin günleri hıyaladan çıkmaydı. O köprek qaryaqaşlıqның çetideki döngü çıkıp oturuşunu ve şu yerde hıyal sürüşünü yaxşı görüp kalgan. Ama yüzlügen, mınlıgan bulbullarının tınmay bəsleşip atqandek canıldaşlarını anlamayman degili olmaydı. Bu sehirlik avazlar onun həsirtini aldattı. Aşı bulbullar neminin məslikide şunçilik sayraydıgandı. Kimge aşıktı? Ya ki ularının nazaketninkiden mi iğri derdi var mıdı? Nazaket aşı döngü oturup ünsüz yıklaydı. Kömlüge kapışıp algan iğri tumallarını yığı bilen tarkıtattı da yeniklep kalgan pek boladı. Andın bulak suyda yüz gözlerini yuyup öz gəmisige qaytıp gelir. Nazaketinin keçilerini mi hıyalsız ütüdü degilip olmaydı. Köngül degen keng nerse, onunla dünya sığıdı. Hıyal degen mi üşkür nerse, o dünyanın bu çetidin bu çetige birdengila yetip baralaydı. Nazaket en güzel çağlarını əsləşki kirişti. Kudus bilen uçuşup kalgan çağlarını, yıldızlık asmanga tikilip attın kegnede oturgan peytlerini, tağbağırdaki yılıkı önkürde ötközgen turmuşunu, bir-biriga su çetişkan, tağlarını jaranlık külüşken, çıraylık güllerini özlerge kıyas kılışkan mezgillerini ve ahırda hazır uruş bolup atkan yiraktaki jang meydanlarını köp əslaydı. Ama məyuslikten kutulalmaydı. O Yenskayga kelgenden keyin mi iki baharını içidin yenip tolgunup ötközüverdi. Altaydaki banditlar bilen bolup atkan uruş mu ahırlaştı. O bugün etigen Altaydın yangan polkinin özlerinden 2 kilometre jiraktaki qaryaqaşlıkka düşüp orunlaşkanlığı ve şu polktaki Kudüs isimlik bir jangçının uruşta körsetken acayip batırlığı toğırsidiki haberini anlap kaldı. Bu haber onun kalbini zilzilige saldı. O ettigenlik çaygımı qaramay şu yakımandı. Onun kuluqıga hiç neme kirmeydi. Közüge yalğız ayak yoldan başka ners görünmeydi. Şunca içtikmansı mı? Yol tügümey bargan seri uzurap ketip atqanday. Çeki yok da kıladı. Onun jüreki tıkırlaydı. Öksü ağzığı tıkılgandek, nefes yetişmey kıyınlıp atqandek boladı. Ba'zida egisiklarga yugurib chiqib ketganligini to'ymaydi. U bahari yo'qi 20 minutla mangdi, lekin
20 soat yugurib mangandek bütün a'zoyi badani qora targa cho'milib ketdi. Manzilga yetib borganda oldidan egiz bo'yliq, kulgunchak bir ofitser chiqib keldi. Nazokat ixtiyorsiz to'xtab qoldi. Ikkisi bir-biriga chas berib ko'rishdi. Sizlarning politiki Quddusni tanimsiz deb so'radi nazokat oldirab. Savrov Quddusindamsiz dedi ofitser nazokatga sapselib qarab. Ha. Nemishki tanımayman. Siz uning nemisi? Tonishi? O qurbon bo'ldi. Ha? Shundoq. Chingil daryosining bo'yida dushmanga to'sib zarba berib atganda mardlar qurbon bo'ldi. Nazokatning qallasida chaqmoq chiqilgandek bütün badani silkinib ketdi-da, yenidagi qor yog'ochga yo'lin turib oldi. Ko'z nuri o'chgandek oldidagi ofitser ko'rinmay qoldi. Shu holda u qanchalik vaqt o'tganligini bilmaydi. Butunlay oqarib ketgan lablarini aram yedirildi. U hech nima demadimi? deb so'radi. Onunga o'q tekkanda birinchi bo'lib men uning beshini yo'lagan edim, dedi ofitser g'amkin holda. Bizga deydigan gaping bormi desam, u tilini nihoyat tasdiqga keltirib, mening hech nimam yo'q, dunyoda tikandek yolg'iz edim deganni aytadi. Nazokatga yig'iy olmashdi. Putlari dirildaydi. Shu holda yana birdan tursa, yiqilib tushadiganligini his qildi-da, yiqilsammi, neriroq berib yiqilay deb keyin burildi. To'xtang, siz uning nemisi bo'ladingiz? Quddusning bizning polkda saqlanayotgan botirlik medali bor. Nazokat keyniga qayrilib qo'ymay, qadamlarini alang-salang besib ketib boradi. U o'zini qo'yuq chotqanlikdan ming tasbihda yo'l ketib borgandek his qiladi. Quloqiga har tarafdan kechir meni nazokat, meni butunlay unutib ket nazokat, baxtli bo'l nazokat degan sadolar anglangandek bo'ldi. U yo'l bo'yi o'zini bir bilib, bir bilmayman. O'tirib qoldi. Yiqilib tushdi. Biroq o'z polkaga kelganda ko'zlariga ishonmay qoldi. Gamisining yanida Arshidin bobay bilan uning navrisi turadi. Nazokat ularga o'zini otdi. Buva, adolat! Bobayga esilib, o'tkilab yig'laydi. Hasratlik to'lqinatdi. Hamma dardlarini ko'z yoshi bilan chiqarib yetadigandek yig'idan zodila to'xtalmaydi. Taramlab to'kilayotgan yoshlar bobayning nörsini hur qilib. Bo'ldi qizim, yig'lamang. Nimaga yig'laysiz? Mana salomat ko'rishdik, dedi bobay uning baş ko'zini silab. Siz qiz jiningizda xalqimiz harfligidek ulug' ishlarni qildingiz. Yig'lamang, kuling, yoyrang qizim. Nazokat texmi o'tkilab ketdi-da, kayniga burildi va yerda turgan qor yog'ochni quchoqlab azob to'lqan. Bobay chedimi. Adolatmi ko'z yoshlarini mo'ldirilib qarab turadi. Bobayga nazokatning yuragi ko'z yosh bo'lib to'kilayotgandek tuyuldi-da, uni bazlashga tamshilib asta maqdi.
Hürmetlik aksakal. Toxtang. Көз yeşi qilish, açıq yaşlarını çıqırıb elish, piğanı örləb durğan adamni yenikləşdirdi. Qoyub berin. O yığılıb alsın. Qanıqıcı yığılıb alsın. Onun qalbi dərd, ələm, həsrət, nadamət bilən tolğan emasmidi? Məyliga qoyub berin. Aksakal. O yığılıb alsın. 1986 yıl dekabr. Tükedi. Şunda qilib, dаңlıq yazğıçımız mərhum Abdurrahman Qahar akının Keçir meni nazaket namlıq bu povestini toluq oq tügetdi. Yaxtırğan bolşunlarını tilayman. Şundaq güzel başlanğan muhabbet hikayesi tragediya bilan ayaqlaşdı. Afsus. Fransızca bir naqşı var. Bir ömür yaxşı görüp ötüş jimiki adamga nisb bo'ladigan baxt emas deydi. Shundaq hayotda bir ömür bir-birini yaxşı görüp, hürmetlep, ishonch bilan yashaydigan ayollar bo'ladi. Lekin har xil saatlar tufaylidan bir mezgil ana shundaq muhabbet bilan yashab, keyin o'z yo'llarini ayirib ketadigan ayollarmi bo'ladi. Mayli qandaq bo'lishidan qat'iy nazar, men kitob o'qish mundirimizdagi barliq qarindoshlarningki baxtli yashashini chin dilimdan tilayman. Bu dünya hammamiz uchun qonalg'u. Shundaqla hammamizning, har birimizning baxtli yashash huquqimiz bor. Xayr xo'sh. Kelar qitimliq kitob o'qish programmamizni ko'rishaylik. Qo'shimcha eskartib qo'ydig'im Abdurrahman Qahar akaning bu Keçir meni nazaket namlıq povestlar to'plamida yana ikki povest bor. U ikki povestmi muhabbat haqidagi povestlar. Bo'libmi Adamlar manga rahim qilmanglar degan bu povest nihoyatda ta'sirli. Keyincha balkim bu povestni munbirimizda o'qib berishim mumkin. Ondan başqa yana Naxosga tunji qitim kelib, bu yerda bir qitim bo'lsa-mu asar o'qib berganligimdan ham pek xursandman. Xayr xo'sh, kelar qitimli kitob o'qish programmamizni ko'rishaylik. Ajab sayrab tinchimizinglar, ha? Pek ta'sir bo'lmaganda deb o'ylayman herhalde. Xayr xo'sh.
Xo'sh, mushunchalik ko'raylik. Yoqtirdinglarmikin? Aytavr men atayin kelganim uchun bakmi xursand bo'ldim. Bo'libmi 1600-yili qurilgan bir binoda mana shunday ko'rgazmalarni uyushtirish orqali bu qadimiy qurilishning qimmatini texnik yuqori ko'targanlik deb bilaman. Aytavr Yevropada bunday qadimiy qurilishlarni yangi qimmat bilan xalqqa namoyon qilish xeyli ko'p ko'riladi. Har qanday bir yer kirgan vaqtida shunday bir ba'zi asarlar odamninki diqqatini o'ziga boshqacha jalb qiladi. Meni boshqacha jalb qilgani mush ko'zlar bo'ldi. Ko'k ko'zlar, yeşil ko'zlar, qora ko'zlar. Xo'sh, yana boshqa yerlardagi manzarlarni, ya'ni Naxos orolidagi boshqa yerlardagi manzarlarni tatib o'zinglarga sunishga tirishman. Xayr, xo'sh. Bunlarni aylanib bo'lib o'yliga chiqsak, shundoq yo'g'on anjir daraxtlari bor ekan, puroqlari shunchalik mezlikda. Yaparım şundak mey bağlap pişip ketipti. Elbette bir vasıta üzüp bir neçtil yemeği bulmaydı. Ama bir beçiraylıkta göründük resimki. Halala. Urup. Şunçilik şirinlik cuma. Pek tatlı gap. Ayal çıkıp diken tok kütküçe. Qanchalik Gretsiyada albatta. Gretsiya kafesini içimiz. Kütküçe ayal çıkıp qanchalik yesam bo'ladi deydi. Hay, yeb to'ydigandek emas chumi amma. Evvela, ma bizning adabimiz ketdi mana. Rossiyaga shundoq ko'plari qoq bo'lib tushib bo'pti. Afsus. Hammani olib ketgili, hammani yegili bo'lmaydi-da. Bu Parikiyadaki en kadimi 86'cılarınki biriki. İçine bir aylanıp çıktım ama hemen yemek yapıyorduk ya. Zeytin yağları. İncir keki, ürük keki, xoma. Yanaq, her xil quritilgan osh ko'kleri. Her xil sho'rplarni qayintadigan cho'ng kichik qazonlar. Ana her xil irimchiklar. Materda yana bir ekan. Wow. Ha. Ma qapoqlarning jaqlari. Ma meni alayda o'ziga jalb qildi, chunki bu rasmni ko'rib bildinglaringizki, ana vatanimizdan tepilgan tam suratlarning ichidagi eng mashhurlardan biri. Agar Norvegiyada bir artist qarindishimizniki mushundaq ijodiyatlarni qilayotganligini bilmagan, ham shu yerdan elish xiyolim bo'lmagan bo'lsa, buni cho'qim setib olgan bo'lardim.
Ha, elgeklerden tadı. Ha? Hem değil mi bak? Öyle. Ben 86'cılık. 3 yıllardan baket yapayım. Biraz setip aldım. Şu yerlik. Laninkiken, işençlik. Şanda ximiyelik bir nəslərini arlaşdırmağan. Degende. Mana lanını bir körüp koyduk. Yani bir aptar teres qarab kelyapti bana. Ay, yaxshimisiz? Do'konimizga keldik. Mana ayada yazılgandek yerlik mahsulotlar Ciblakis 1945 yıldan tartib açılgan işte magazin ekan bu. 90 yıl bolaydı. Pek yaxshi ko'rdim, pek yaxshi ko'rdim. Mening hozir turib atgan yerim dengiz yuzidan 1000 metr egizlikdagi tağның cho'qqisi. Albatta, orollarda bundaq egiz cho'qqalar ko'p bo'lmaydi. Bo'libmi, mush cho'qqada shundaq bir aram elish, tamoqlanish o'rnining bo'lishi odamni bekmi xo'sh qiladi ekan. Mana mush yerda o'tirib, choy ichgash, tamoq yegash, güzel manzarasini bahar elish. Şükür Allah.
Sorry.